Bizi kaptok kılıp kicat kılıyor. Bana ne makleyli? Kim yeşterdi bizi derdimizi? Sektörler oturup alıp, kompüterlik kartı oynayıp oturuşuptu. Kapsülür, doğalısı hemasını kıyamız için pul yok da. Her bir adamda 14 milyon, 15 milyon pulu vardı orada. Yardım verin, hürmetli prezidentimiz. Assalomu alaykum, hürmetli prezidentimiz. Shavkat Miromonovich. Men Ubaydullayeva ve Nasiba Toshkent shahar 1-kvartal 55-24-kvartalda turaman. Mana jiyanim Bekzod bilan sizni Toshkent viloyati Chirchiq shahriga tashrifingizdan 10 kun oldim. Ularni chaqirib, mana shu yerlarda sizni tashrifingizga shu chiroyli qilib domlarni remont qilib, hammalarini shu yerda kelishingizga remont qilishga chaqirishgan. Mana kelishdi bolalar, tashrifingiz bahor oyida bo'lganmasa hozirgi kungacha mana shu yerda 42 ta bolani olib kelib ishlatgan Qashqadaryo, Surxondaryoda. Mana hozirgi kungacha bir so'm pul bermasdan sarson sargardon bolalar kvartira, даже podvalda yashashyapti. Yechgan pryanik bir kuniga bir kilo pryanik yapmiz bo'ldi deyapti. Uyimizni bosib ketdi 40 ta mana bu bolalarning ota-onalari. Juda ham qiynalib ketdi, hurmatli prezident. Yordam bermasangiz bo'lmaydi. Hozir 40 ta bola na uyiga ketalyapti, na bir yerda bir narsa qila olyapti. Chirchiq ahvolimiz qiyin. Bordim Zoir Toyrishga bordik Nurafshonga. U yerdan Olmaliqqa, u yerdan Chirchiqqa bizni kaptok qilib kidat qilyapti. O'zingizning gaplaringiz, o'zingizning qonunlaringiz, sektor nima qilib o'tiribsan, aholini dardini eshit. Mana nima qilaylik? Kim eshitadi bizni dardimizni? Sektorga borsak, hokimga bor deydi, hokimga borsak sektorga bor deydi. Sektorlar o'tirib olib, kompyuterlik karta o'ynab o'tirishibdi. A biz bu yerda sovuqda mana kuni bilan sarsonmiz. Kuni bilan sarsonmiz. 647 million mana 42 ta bolaga pul to'lash kerak. Daje hech bo'lmasa 100 ming, 100 million bering desak bermayapti. Nima qilaylik? Yordam bering, hurmatli prezidentimiz. Ko'rganingizdek, mana shu qilgan ishlarimiz, hozir bolalarni qilgan ishlari yu, boshqasi yu, mehnatlarimiz shu 5 oy umrimiz yoz uchun o'tib ketdi. Undan keyin pul 2 oydan beri kutyapmiz mana. Darak yo'q. Bolalar zerikkandan u yerga Rossiyaga ketishyapti. Mana bu bolani qilishib, boshqa qilib, endi nima qilish kerak, hayronman. Yo'q, pulni ola olamizmi, yo'qmi, kimga murojaat qilishimiz kerak? Shuni anig'ini bilsak, shu yarim yil so'zi bolalar yo'q, pul olish kerak, tirikchilik qilish kerak. Shu endi murojaatimiz, pulimizni undirib bersanglar xursand bo'lasiz. Bittan domlarda hammasini fasadlari bo'lgan, atrofda mashina, atrofda yo'lni bo'yida hamma domlar 40 ta fasadni bo'yiga bo'lingan domlar kraskasi. Bir chekadan aylanib ko'rishimiz mumkin. Nimalar qilgansizlar bu yerda? Bu yerda asosiy kraska bo'lgan, malyar, fasadga va to'r etashkalarni bo'ldi. Alpinistlar ishlaganmiz, hammamiz nechta odam ishlagan? Bu yerda 40 dan oshiq odam ishlagan. Shu hozir 40 dan odam oshiq, hozir pulini, oyligini so'rab yotibdi bu yerda. Nech puldan qolgan oyligilar? Endi bu har bir odamni 14 million, 15 million puli bordi o'rtacha. Endi 2 oydan beri ular bola chaqasi, oilam, boshqam deb 40 ta dom qilganmiz. Aka hammasini qilib, topshirib, baholasa hammasini qilganmiz, lekin pul yo'qda, aka. Nima deyshyapti hozir? Pul so'rasanglar. Pul berishmayapti deyapti-da, yuqoridagilar pul bermayapti, variant qilib mana qilishyapti. Bu yo'llarni ham sizlar qilgansiz. Ha, bu yo'llarda ham biz bolalar qilgan, mana shu trotuarlarda ham mana pul bo'yalgan, u betda, u betda bar bo'yalgan nomlar 40 ta dom qanaqadi. Assalomu alaykum, men Said Muhammadjon bo'laman. Haqiqatan biz mana shu yerda ishladik, 2 oy bo'ldi tugatganimizga. Shu mollar hozir pul muammosidan juda qiynalib qoldi. Shu pullarimizni olsak, shu mollar ham juda buzildi. Shunga so'ranamiz, pullarimizni ichi yarim yil so'ngsa ham olib ko'tirishdi. Bolalar hozir hammasi bu O'zbekistonda ishlagandan ko'ra Rossiyaga ketganimiz yaxshi deb ishlamay qo'yyapti bolalar O'zbekistonda.